Mana shu ko'rayotgan mahsulotinglarni hammasi 150 ming so'mdan kilolab. Mana hozir ko'rayotgan mahsulotinglar hammasi мужской futbolkalar, mana samoniki har xil ranglarda, mana ko'k, yashil, серый, har qanaqa ranglari bor. Mana mahsulotlarning eng tozalari shu yerda. Mana hozir ushbu mahsulotdan o'zim ham kiyib oldim. Mahsulot идеальный ekan, 100% paxtadan, Supreme materialdan, mana 140 grammajda taxminan mana teglari, choklari hammasi eksportga tikilgan mahsulot, pechatlari hammasi maza, kiyasizlar, maza qilib yurasizlar. Mana tikuvlari hammasi zo'r. Hozir man sizlarga bu mahsulotni kiloda qancha chiqishini ko'rsatib beraman. Mana tarozida shu mahsulotimizni L razmeri 23 ming so'm chiqyapti, 23 ming so'm. Pachkada 5 ta bor, 48 dan 54 gacha, pachkada 48 dan 54 gacha. Yana boshqa xilma-xil mana assortimentda futbolkalarimiz bor. Женский futbolkalar assortiment juda katta. Mana hozir bularni ham sizlarga kilolab qo'yib beramiz. Женский futbolkalar, mana расцветка lar, razmerlari har xil. M dan XL, 2XL, 3XL bemalol katta ayollarimizga ham, opalar, singillar hammasiga bor bu mahsulotlardan. Hozir Samo brendidagi futbolkalarni sizlarga tarozga qo'yib beraman, necha pul chiqadi ko'rib olasizlar. Mana mahsulotlarimiz Samo brendidan futbolkalarimiz XL 24 600 so'm, MK 22 200. Mana katta razmerimizni qo'yib beraman. Katta razmerini qo'yib beraman. 54 razmer 26 ming so'm. Do'koni borlar, trikotaj do'koni borlar, оптом olib sotadiganlar bemalol aloqaga chiqib murojaat qilishinglar mumkin. Assortimentda xilma-xil futbolkalar, xilma-xil детский assortiment hammasi sizlarni kutyapti. Shoshilinglar, bizani оптом bazaga shoshib-shoshib kelib, mahsulotni sifatlisini olib ketinglar. Mana ayollarimiz uchun, opa singillarimiz uchun ajoyib futbolka, mana mahsulot keng turadi, maza qilib kiyishadi, Supreme materialidan futbolkalarimiz. Bu futbolkamizni kilosi 150 ming so'm. 21 ming so'm chiqyapti mana. Bunisini ham qo'ying. Hozir. Mana bunaqa gulliklari bor. Mana. Bu mahsulotimiz, mana bu futbolkamiz ham 100% paxtadan, Supreme materiali, 140 grammaj atrofida 20 400 so'm chiqyapti. 20 400 so'm. Do'konlari borligi bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Har xil futbolkamiz assortimenti, har xil mahsulotlarimiz sizlarni kutyapti. Shoshilinglar. Mana hozir bizani bu skeletda ayollarning pijamalari, Milana, boshqa yana ko'plab brend mahsulotlar, mana pijamalarimizni xilma-xili. Bizani Telegram, Instagramga a'zo bo'lib, bu mahsulotlarni narxlari bilan tanishsanglar bo'ladi. Mahsulot sifatli va narxlari ham hamyonbop. Bizada mana yana ko'rpalar, одинарный ko'rpalar, bular bu mana bunaqa qovilgan variantlar, mana bir kishiliklar. Buni donasi 35 ming so'mdan, 35 ming so'mdan aylanadi mana. Mahsulotni katta kichikligini bitta ko'rib olinglar mana. Mahsulot juda идеальный, sifatli mahsulotlar mana. Ko'rpalarimiz har xil variantda. Mana ranglarini ham ko'ryapsizlar va shu har xil ranglarda mana assortiment juda ko'p. Mana. Bizada keyin банный xalatlar bor. Банный xalatda ham mana xilma-xil turlaridan, махровый bor, велюровый bor, mana bunaqa вафельный hamma har xilidan bor. Mana xilma-xili bor, yana ranglarini ko'rsanglar mana. Ranglari xilma-xil. Бордовый si, бирюзовый si. Mana hozir yoz fasli bo'lishiga qaramasdan biz klientlarimizni, xaridorlarimizni o'ylayapmiz. Hozir mana sizlar uchun bu hammasi kuzlik mahsulotlar, O'zbekiston kuzlik mahsulotlar. Mana shu bu yerda assortiment juda ko'p, eng sifatli mahsulotlar mana shu yerda. Biz sizlar uchun kuzga tayyorlanyapmiz. Hurmatli xaridorlar, bizning Telegram gruppalarga a'zo bo'linglar, Instagram kanallarga a'zo bo'lib, ushbu mahsulotlar haqida batafsil ma'lumotlar olib turinglar. Mana sizlar uchun yana O'zbekiston assortiment naskilar, bolalar naskilari, mana xilma-xil naskilar, hammasi mana shu yerda. Mana naskilarimizni turlarini ko'ryapsizlar mana. Ajoyib mana ranglarini ko'ryapsizlar, sifatlarini ko'ryapsizlar, mana mahsulotlarimiz ideal mana. Bu qishlik variantlari mana kuzli, yozli mana assortimentda. Bular kilosi 200 ming so'mdan naskilarimiz. Ko'ryapsizlar, hammasi naskiy mahsulotlarimiz. Assortiment juda katta. Larimiz uchun xilma-xil naskilarimizni mana o'rta yoshdagi bolajonlarimiz uchun, kichkina chaqaloq farzandlarimiz uchun xilma-xil mana. Assortiment juda ham ko'p mana. Assortiment juda ham ko'p mana naskilarni eng sifatlisi mana shu yerda bo'ladi. 100% paxtadan bo'lgan mahsulotlar. Bu yerda sintetika aralashmagan, o'zimizda ishlab chiqarilgan eksport variantlarda. Носки larni mana assortimentini ko'ryapsizlar. Ranglarini ham maza qilib kiydirasizlar farzandlaringlarga. Do'konlaringlarda uchirib sotasizlar, xudo xohlasa, bu mahsulotlarni. Erkin aka, men sochig'i zo'rini topdim, aka. Mana men to'rtta okam bor edi, mana bitta sevimli okam uchun degan sochig'i zo'r ekan, aka. Mana hozir sizlarga sochiqlarni assortimentini ko'rsatamiz. Mana shu mahsulotlarimiz 80 ming, 90 ming so'mdan kilosi. Sochiqlarimizni xilma-xil varianti bor. Mana to'ylar uchun kattaroq объем da olaman desanglar, kilosi eng kami 10 kilodan sotiladi. Assortiment juda ko'p. Mana bunaqa variantlarimiz bor. Bu sochiqlarimiz, mana ona bola sochiqlarimiz kilosi 80 mingdan, 50 mingdan, 50 mingdan 60 ming atrofida chiqadi. Sochiqlarimiz 55 ming, 58, har xil. Mana sochiqlarni grammajiga qarab, mana sifatiga qarab sochiqlarimiz 50 mingdan 60 minggacha chiqadi. Mana har xil расцветка da bor, mana sochiqlarni eng zo'rlari mana shu yerda bo'ladi. Shoshilinglar, mana do'koni borlar, sochuvchilar, sochuv sotadiganlar eng toza, eng sifatli joyi bazasiga mana shu yerda bo'ladi. Mana aloqaga chiqinglar, Instagram, Telegramlarga a'zo bo'linglar. Sizlarga mana shu sochiqlar haqida ma'lumot berib o'tamiz.